uy joy subsidiyasi bu davlat tomonidan beriladigan ammo qaytarib olinmaydigan mablag' turi bo'lib hisoblanadi uni kimlar olishi mumkin uni olish uchun qanday hujjatlar talab qilinadi degan savollar siz uchun ham qiziq bo'lsa videoni oxirigacha kuzating agar siz bizni endi kuzatishni boshlagan bo'lsangiz kanalimizga a'zo bo'ling va o'zingizning eng kerakli huquqlaringizni bilib boring keyingi videomizda qarz berganda nimalarga e'tibor berish kerak qarz berib yeb qo'ymaslik uchun nima qilish kerak shu haqida qilmoqchimiz agar ushbu mavzu siz uchun ham qiziq bo'lsa kommentda fikrlaringizni yozib qoldiring agar ushbu video eng ko'p layke yig'adigan bo'lsa albatta keyingi videoni videoda shu bo'yicha to'liq ma'lumot berib o'tamiz uy joy subsidiyasi kimlarga beriladi faqatgina yashash sharoitini yaxshilashga muhtoj bo'lgan fuqarolarga og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgan xotin qizlarga mamlakat hayotida faol ishtirok etayotgan yoshlarga va boshqa o'zbekiston fuqarolariga beriladi subsidiya olish uchun fuqaro o'n sakkiz yoshga to'lgan bo'lishi talab etiladi agar fuqaro mehnat migranti bo'ladigan bo'lsa uning nomidan oila a'zolari ariza topshirishi mumkin bo'ladi ariza topshirish uchun qanday hujjatlar talab etiladi pasport oila a'zolari pasporti nikoh qayd etilganligi bo'yicha guvohnoma shuningdek oilada voyaga yetmagan farzandlar bo'ladigan bo'lsa ularning tug'ilganlik bo'yicha guvohnomalar nusxalari shuningdek nikoh bekor qilingan yoki fuqaro oila qurmagan bo'lsa bu bo'yicha ma'lumotnoma hamda doimiy propiska joydan kadastr raqami va kadastr turi bo'yicha ma'lumotnoma doimiy propiska joydan uy daftari yoki kadastr kartochkasi nusxasi hamda arizachi va birgalikda qarz oluvchilarning daromadi va ushlab qolingan daromad soliq bo'yicha ma'lumotnoma agar qo'shimcha daromadlar bo'ladigan bo'lsa bu bo'yicha soliq deklaratsiyasi ham taqdim etilishi mumkin diqqat qiling siz ushbu ma'lumotlarni davlat xizmatlari markaziga topshirasiz diqqat qiling davlat xizmatlari markazi sizning arizangizni qabul qilib olib sizga yakuniy natijani taqdim etadi ya'ni qolgan masalalar kimga berildi qancha berildi nima sababdan berildi nima sababdan berilmadi degan masalalarga davlat xizmatlari aralashmaydi va bu masalani maxsus tashkil etilayotgan komissiya hal etiladi aytgancha har bir oilaga subsidiya bir marta beriladi